Akalar kim sigir qimmat deyapti mana. 12 million qilishyaptimi aka? 12 million. Mana akalar hozir ko'rsataman. 12 million. 12 million. Bolachasini olyapsanmi aka? Bolachasini olyapsa. Necha pul so'rashyapti? 12 million so'rashyapti. Bo'ylari 1 metr atrofida. Bolachasini olyapsa aka. 3 millionga 300 kan. Jupi nima oson? Mana shu jupini 23 million 300 mingga kan so'rashyapti. Xo'p akalar. Assalomu alaykum. Shahrixon Xonadonbek chorva bozoriga keldik. Joy ashincha, lekin qo'ydikki. Hoji aka, bu qochganmi, qochmaganmi? Qochmagan. Necha puldan aytyapsiz bunga? Ha? 30 million kami bor ekan, akalar, mana shu. Endi bozorga kirib ketyapti. Akalar. Assalomu alaykum qadrli YouTube chorva ishqibozlari, bor kanal obunachilari. Akalar, xo'p. Bugungi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon Xonadonbek Cho'jamol bozoridamiz akalar. Xo'rozin ko'chatlarini ko'rsatamiz, xudo xohlasa narx navolarni yoritamiz. Shved parodalar chiqdi mana akalar, zo'rlar. Hoji aka, necha pul baho aytyapsiz? 20 millionga sotildi. 20 millionga sotildi. Omad, nasib 20 millionga sotilibdi akalar. Ana shunday ko'tarib bering, bitta rasm olib. 20 millionga sotilibdi akalar. Omad, joning sog' bo'lib boqqanga rahmat. Qaranglar akalar. Havasiga bir donadan like bosib boslar akalar. Biz videomizni boshladik akalar. Keyingi munozara. Bu qanaqa zot aka? Galishda friz. Bo'ylari 125. 25 million kami bor. Bozor savdo qildimi aka? Necha pulga? 21 millionga bermabdi akalar mana. Necha oylik? Hali 6 oylik bo'za. 6 oylik bo'za, bo'zachalar hali bilinib turibdi. Mana akalar orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Bo'ylari ham 125, 6 oylik bo'zoqcha. Bular sut yo'nalishida asosan. Hoji aka, yana uyda bo'ladimi? Qilib beraverasizmi? Telefon nomer beramizmi? Aytingchi. 99lik 888 81 15. Kelar qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Dorasi yana uyda bo'lar ekan, qilib berar ekan. Sut yo'nalishida bo'ydor bo'ladi akalar mana. Mana akalar oq bular oq tumshuq deganlar. Oq tumshuq. Sariq quloq ekanda, oq quloq. Bular tutamlari ham zo'r bo'ladi akalar. Bo'ylari 1.15 plusida xudo xolasa. Hoji aka, necha pul aytyapsiz bunga? Hoji aka, biz 14,5 million kami bor. 14,5 million kam. Bozor baho qildimi yo endi keldingizmi? Necha pul qilishdi? 13 million 200 ga bermadingiz. Xo'p, qiziqqanlar yana qilib beraverasizmi uydan? Qiziqqanlar telefon nomer bering aka. Telefon nomer berolmaysiz. Telefon nomer berolmas akalar. Ma'lumot o'rnida bilib qo'ydilar akalar. Xudo xohlasa keyingi mollarni surish ko'rsatib boramiz. Bu mana akalar bozor. Endi kelishyapti. Endi kelyapti mana. Sigirlar, ko'chatlar mana akalar. Eston paroda ham bor. Estonmi bu akalar yozasizlar. Bo'ylari 1.10. 1.10 plusida. 1.15 ham chiqadi. Qori bilan necha bilan narx aytyapsiz? 17 milliondan bu ikkovsi. 16 million bunisi. Bozor baho qildimi? Qaysi biri necha pul oldi? 14,5 qizil, 15 million, 13,5 million. Doim shu bilan shug'ullanasizmi? Telefon nomer berasizmi? Ayting. 90 93lik 450 56 51 31 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, qilib beraverar ekan. O, mashinasi ham juda ajoyib ekan. Mana qaranglar akalar. Boqqanga ham orqalari ham keng ekan. Mana u ham juda ajoyib bo'ladi sigir qilib olsalar. Bular hali yoshiga bormay yana necha oylik? 8 oy, 9 oylik bor, juda bo'lsa. Baraka bo'lyapti. Mana. Juda baquvvat ekan. Men Hasan bo'ldi, 7ga beraman deyapti. Xo'p akalar. Hozir aka bu krasi piyostrami? Sementalmi? Buni necha pul narx aytyapsiz hozir aka? 25 million kami bor. Bo'ylari 1.10 plusida xudo xolasa. Yana biz egizaklar chiqarsak qimmat deyaptilar jigarlar. 25 million. Omma zoti bor bular. Juda chiroyli ekan. Mana uzoqroqdan, uzoqroqdan mana. Parodalari, parodasi bor ekanda akalar bular. Hoji aka qiziqqa telefon nomer beramizmi? Yana bo'ladimi? Ha, dehqonchilikmi? Akalar ma'lumot o'rnida xudo xolasa. Bozorda yaxshi mol talash bo'laveradi mana. Mana akalar shved parodalari. Hoji aka necha pul narx aytyapsiz? 17 kami bor. 17 million kami bor. Bo'ylari 1.10 plusida 1.15 chiqadi. Ikkovsi ham sizdanmi hoji aka? Bozor necha pul qildi? 12,5 millionga bermadi. Sigir qilib oladi. Sigir qilib oladi. Xo'p. Hoji aka qiziqqanlar telefon nomer beramizmi? Yo'q, yo'q, sotilib ketadi. Ha, bo'ldi. Sotilib ketar ekan akalar. Hoji aka sizniki necha pul oldi? 12,5 ga bermadingiz. Buni ham 12,5. Dehqonchilikmi aka? Sotilib ketar ekan bo'lmasa, nomer shart emas ekan qo'yish. Bozor qizigandan qizib bormoqda akalar, xudo xolasa. Bugun odamlar ko'p chiqibdi oldingi safargidan. Mana akalar. Tevalarni bir qator ko'rsatib yuboray akalar. Odam tumonat akalar bugun xudo xolasa bozorlar yurib qoldi. Xo'p akalar mana. Parodasi qanaqa buni aka? Bu aka o'zimizni anaqa. O'zimizni Toshkent Qorali parodada shu. Shunaqa, sortini o'zlari yozib qo'yadi. Ha, Gollandni oldin unutib ketgan ekan. Andijonda akalar gap ustalari shu yerda hammasi. Xo'p akalar mana. Necha puldan baho aytyapsiz aka? Aka sotildi. Sotildimi? Necha pulga? 22 millionga sotildi. 22 millionga jupimi? Sotildi aka. Jupi 22 millionga. Akam baqamiz to'g'ri baqamiz. Zo'r aka mana. Olgan odamga ham, sotgan odamga ham bor baraka. Bor. Ha. Aka Bastian bozordagi nomerlarni berdi. Mana akalar 11 dan 22. Yaxshi o'tdi. Bular 11 dan 22. Bo'ylari 1.10 atrofida akalar. Sotildimi hoji aka bu? Sotilib ketdimi? Sotiladimi? Sotilmadi. Ko'p akalar, hammani kayfiyati har xil bo'ladi. Mana o'zimizni jaydari, 16-chalar. Xo'sh, tog'a, buni necha puldan aytyapsiz baho? 25 baho aytyapmiz. Jupiga 25. Baho qilishdimi? Qilishyapti 21, 21,5. 21, 21, 21, 21,5 gacha berishyapti jupiga akalar, 16-cha. Bo'ylari 1.10 chiqadi xudo xolasa. Blogermisiz aka? Albatta. Xo'p akalar. Nima nomi? Bor baraka. Bor baraka. Hoji aka doim bo'ladimi sizda? Voy hoji tog'a, doim bo'ladimi sizda? Yo'q, yo'q, kamdan Bu kam. dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Telefon nomer qo'yamiz, qo'ymaymiz. Shart sotilib ketadi. O'zini emas. Bozor, bozorini bersin. Lisos pul o'tiradimi? Qiziqishyapti aka. Necha puldan narx aytyapsiz hoji aka? Jupiga 36 deyapmiz. Jupiga 36. So'rashdimi? Qiziqqanlar so'radimi? 36 deyapmiz. 36 Jupi 36 million deyishyapti. Nasiga beraverasizmi, ichi yetmay qoladi. Lekin bizga olsa biz beraveramiz aka. 36. Bo'ylari 1.20, mana unisi plus chiqadi. Unisi 1.20 chiqib qoladi akalar. Bo'ylari. Doim bo'ladimi aka yo dehqonchilik? Dehqonchilik. Telefon nomerini beramiz, bermaymizmi? Shart bo'lsa. Akalar nuqul dehqonlarga kirgan. Narx-navoni bilib ketyapsiz, satyapmiz. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Bir donadan like tugmachasini bosib turinglar akalar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar mana. Ajoyib aka. 10-chi? Qo'shog'i nechi puldan narx aytyapsiz? 5'ga 55 debdi. Ko'ringan. To'rttasiga 55 million baho bo'ladi. Endi yetib keldilaring, baho qilishdimi? Jichcha kam 50 million so'rashyapti. To'rtta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Zo'r ekan bu. Zo'r ekan. Mana shu to'rosiga. Bitta kam 50 million so'rashyapti. Hozir tog'a qiziqqanlar telefon nomer beramizmi? Sotilib ketadimi? Yana bugun hech kim bergisi kelmayapti. Kirib turib sotib ketamiz. Ha, foydaga kirdi o'sha. Sotilar ekan, kelar sotilib ketar ekan. Mayli. Shishib hammasi ham. Aka Zaynit ekan, olaylik. Ma'lumotingiz ham Zaynit. Buni bilmadim, telefonda gaplashyapti, shuni so'raganim yo'q.